Maymun zaharli ko'payoqli hasharotni topadi. Yemaydi, boshini uzadi, zahar tomadi, uni og'ziga surtadi. Toksin qonga kiradi, u titraydi, loyda dumalaydi. 3 kun davomida mevalar hamma joyda. U tegmaydi, yarim o'lik hasharot topadi, zaharni yalaydi. G'alati emas, kayf ostida zahar asablarini yoqadi, uchishni yoqtiradi. Shunchalik kayf ta'sirida tepada o'ralib yotgan ilonni ham sezmaydi. Endi o'zingga qara, soat tungi 2. Yuzing ekran nurida, ko'zlaring qip-qizil. Ishga 6 soatdan keyin kredit to'lanmagan, tana signal bermoqda. Qarzlar kutyapti. Uxlash kerak. Pul kerak, harakat qilish kerak, ammo qilmaysan. Bosh barmog'ing bilan scroll. Hazillar, yanada scroll. Axschillar, befoyda videolari. Hech narsa o'zgarmaydi. Iching bo'sh, faqat yana bir reels. Dopamin qutisi, dopamin uzluksiz, algoritm esa digar. Senga foyda